qarab borishyapti. Bahrom Abdurahimov. Himoyachilar vaziyatdan chiqib ketishdi. Endi Bunyodkorda hujum. Doston Hamdamov to'pni egallab oldi. Markazga yetkazib berildi. Juda ham ajoyib imkoniyat va hisob 1-0. Bunyodkor futbolchilari kutishdi. Payt poylashdi. Bir raqib xato qildi. Ular gol kiritib hisobda oldinga chiqib olishyapti. Ajoyib hujum yuzaga keldi. Nasaf markaziy himoyasi juda keskin jiddiy xatoga yo'l qo'ydi. Mana markazda Hamdamovga to'p juda ham ajoyib tarzda yetkazib berildi. Uning qarshisida ikkita futbolchi va qarang, bo'sh nuqta. Mana bu himoya nuqtasida kim bo'lish kerak edi? Yana bir marta ko'ramiz. Mana Hamza Karimov va Azamovlar raqibni ta'qib etayotgandi. Va albatta bu nuqtada qadrli futbolchilari Igor Golban bo'lish kerak edi. Rossiyalik legioner futbolchi qayerda yurganligini payqab olishni o'zi ham qiyin bo'ldi, chunki takroriy lavhada jarima donchasi qo'liga oladigan futbolchi sifatida muxlislar mehrini qozongan. Hozir Bunyodkorda hujum, yana bir golli imkoniyat bo'lishi mumkin. Ahmad Aliyev cho'zib yubormadimi? Yetkazib berdi imkoniyat va shunday vaziyatdan hozir Bunyodkor a'zolari foydalana olishmayapti. Hatto Xayrulla Karimov ham hozir shu vaziyatdan gol ura olmagan, ukalarini harakatiga tushunmayapti. Biz ko'rib olamiz. Nasafda yaxshi hujum rivojlanishi mumkin. O'zi chap taraf bugun yaxshi ishlayapti. Sayfiyev oldinga zarba, gol, 1-0. Bahrom Abdurahimov hisobni tenglashtirmoqda. Uchrashuvda hisob o'zgarmoqda. Bahrom Abdurahimov. Mana shu futbolchi o'zi bugungi o'yinda ham avvalgi uchrashuvlarda bo'lgani kabi juda ham faol harakat qilayotgandi va hozir ajoyib hujumni chiroyli tarzda yakunlab berdi. E'tibor bering. Sayfiyev yuqoridan to'pni jarima maydonchasiga tashlab berdi. Bahrom o'zi hujumni boshladi va qanotga yetkazib beryapti. Bosh bilan berilgan zarbaga e'tibor bering. Yuqoridan himoyachilar bo'sh qoldirdi futbolchini. Qorni kim boshqaradi endi? Siz bilasiz, gruziyalik Arviladze boshqaradi. Hozir qo'l bilan o'ynadi degan fikrda uchrashuv hakamiga mana shunday murojaat bilan qaradi Nasaf futbolchilari. Bizga takroriy lavha kerak. Uchrashuvni Ravshan Ermatov boshqarib boryapti. Buni dunyo futbolidagi eng katta nomlardan biri hakamlikdir. Hozir bahsli holat. Stadionda e'tirozlar muxlislar tomonidan ham yangraydi. Bizga hozir rejissorimiz aniqlik kiritib beradi, hakam xato qildimi yo'q. Mana oshirilyapti. Ha, to'p qo'lga tegdi. O'rni turibdi, tegdi. Mana. Ha, qo'lga tegdi va eng qiziq qo'l harakatda edi. Va mana shu uslubni hozir zarba, gol, Bunyodkor futbolchilari hisobda oldinga chiqib olishyapti. Shahzodbek Nurmatov hozir kutilmaganda hujumni gol bilan yakunlayapti. Hisob 2-1. Endi futbolni gol o'zgartiradi. O'yindagi voqealar rivojini keskinlashishi bu gol bilan bog'liq. Jamoalarning kayfiyatini o'zgarishi ham gol bilan bog'liq. Mana qarang, darvozabon hozir qanday kayfiyatda? Albatta xafa. Bunyodkor a'zolari hozircha hisobda oldinga chiqib oldi. Aytmoqchimanki, bu mana bu gol Nasafni yanada ko'proq hujumlarga chorlaydi. Shahzodbek Nurmatov bu yilgi chempionatda o'zining ikkinchi golini kiritayapti. Muhim gollarni uryapti. Lokomotivga gol urdi u. Mana qarang, to'pni juda chiroyli tarzda qabul qilyapti. Qiyin vaziyatdan gol urib ketyapti. Mana qarang. Qo'y, mana hujum chiqanday bo'lish kerak. Doim ham Nurmatov mana shunday o'ynay olmaydi. Kichik rikoshet ham bo'ldi. Lekin o'z vaqtida endi yuqoridan to'p yetkazib berildi.
Zarba gol 2-2 bu uchrashuvda hali bahsni davom etadi. Kurash tugamadi. Dragan Kiran 2-2. Mana nasa futbol muxlislarini xursandchiligini ko'rishingiz mumkin. Hisob tenglashdi 2-2. Dragan Kiran. Serbiya. Yuqoridan. Va qarang hozir. Yana bir marta ko'ramiz. Himoyachilar balandga sakradi, yetmadi. Joy tanlashga e'tibor bering. Shorahmedov qanday tarzda yetkazyapti? Joy tanlashdi. 3ta o'yinchidan o'zib ketgan holda bosh bilan ketyapti. Chiran mudofaga qaytib borib, hujumni rivojlantirish arafasida oldinga qarab boryapti Chiran. Qanot bo'sh. Kenjaboyev. Islom qanday qarorga keladi? Zarba! Darvozabon qutqaryapti. Qanday o'yin so'nggi daqiqalarda. Islom Kenjaboyev chiroyli tarzda to'pni darvozaning yuqori qismiga yo'naltirdi. E'tibor bering, Chiran unga qanday vaziyat taqdim etdi va o'zi uchun o'zi sharoit yaratdi. Keyin to'xtadi, qaradi, zarba bersa bo'ladi va ajoyib qattiq harakat. Va nasa futbolchilari pressing yordamida to'pni egallab oldi. Yuqoridan to'p yetkazib berilyapti. Zarba! Omad Bunyodkorni goldan saqlab qolyapti. Nasafning hujumi davom etishi mumkin edi, lekin uzoqlashtirilyapti. Mana bu futbolchini afsuslanayotganligi e'tibor berildi. Va teleekran qarshisida Nasaf muxlislarining ahvolini hozir tushunish mumkin. Bunyodkor muxlislari esa hozir maza qilishdi. Zarba. Endi to'g'risi darvoza ustunidan qaytyapti. Boshqacha. Mayli. Endi bunisi muhokama. Nima demoqchi? Ba'zida omad bo'lishi mumkin. Shomurodov yuqoridan, endi Bunyodkorda golli imkoniyat, zarba, gol! 3-2! Qanday o'yin, gollarga boy qarama-qarshilik. Va e'tibor bering, futbol mana shunday o'yinlarni bizga taqdim etadi. Hisob 3-2. Bu o'yinga faqat muxlislar yetishmayapti. Birinchi taymda esimizdan chiqarib yubordi futbolchilar, bunga ko'maklashyapti. Va hozir qadrli do'stlar, Dilshodbek Ahmadaliyev himoyachi bo'lishga qaramasdan hujumda qanday o'ynash kerakligini barchaga namoyish etib beryapti. Jamoalar bugun kurashdan to'xtamadi, oxirigacha kurashdi va mana bunday taqdirlanyapti. Mehnat futbolda har doim taqdirlangan. Bunyodkor g'alabaga yaqin, lekin Nasaf hisobida yana 3 daqiqa bor. Nasafdan so'nggi 3 daqiqada ketma-ket hujumlar ko'rsak ajab emas. Shomurodov qanday yetkazib beryapti, e'tibor bering. Sayfiyev kech qoldi. Ana aniqlik. O'zi ko'p tanqid qilamiz. Nimaga? Asosiy o'yinlarda e'tibor bering. Vaqtini yutishni undan maqulroq ko'rdi va xuddi shu mahalda uchrashuv bosh hakami Ravshan Ermatov o'yin yakunlanganligi haqida yuksakligini chaldi. Bunyodkor stadionida qaldirg'ochlar Nasaf futbolchilarini 3-2 hisobida mag'lubiyatga uchratib, musobaqa jadvalida 7-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Asosiysi, futbolda kimdir g'alabaga erishadi, kimdir mag'lub bo'ladi. Lekin eng muhimi bizga jamoalar ikkinchi taymda bo'lsa-da yuqori darajadagi o'yinni taqdim etib berishdi. Ikkala jamoa a'zolarini ham mana shunday chiroyli futbol bilan tabriklaymiz va ikkinchi davraga tayyorgarlik davomida jamoalarga omad tilaymiz va ikkinchi davrada ulardan yanada shiddatli o'yinlar kutib qolamiz. Nasa futbol ishqibozlariga sabr toqat tilaymiz. Futbolda doim g'alaba qozonishning imkoni yo'q. Bunyodkor muxlislarini g'alaba bilan tabriklaymiz. Mana murabbiylar bir-birlariga tashakkur bildirishadi. Qiyin o'yin kechdi. Do'stlar ular va albatta qadrli do'stlar, maydonda kurash bo'ladi. Futbol shunday. Va qadrli do'stlar, o'ylaymanki siz ham bugun uchrashuvni katta qiziqish bilan kuzatib bordingiz. O'zbekiston milliy chempionatidan reportajlarimiz albatta endi ikkinchi davra bahslari boshlangacha davom etadi. Lekin dasturimiz so'ngida eslatib o'taman, kubok doirasi chorak final birinchi